Shahriyor, qayerda yuribsan? Bilmayman. Bu nima degani? Bugun katta yig'ilishimiz bor. Esingdami ish qilib? Men borishim shartmi? Hamma qatnashishi shart. Shaxsan Muhabbat Shavkatimdan o'zlari tayinlaganlar. Nega jimsa? Xo'p, boram. Tez yetib kel. Yaxshi. Shu ko'ylak menga biroz uzunroqmi? Qani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Ha, shu etagi menga biroz yoqmayotgandek. Buncha vaqtli kelib, nima qilyapsiz? Layli haydayapman, Layli. Nima? Ha? Ko'rmayapsizmi? Ishlayapman. Qani qoch turing-chi. Xalaq bermang iltimos. Xodimlar kelguncha ulgurishim kerak. Mayli qo'ya, lekin nega buncha shoshilinch? Bugun bu liboslar ishtirokida fotosessiya bo'ladi. Ha? Nimalar deyapsiz? Axir bugun hech qanaqa fotosessiya yo'q. Qanaqasiga? Shunaqasiga. O'zi bu gapni qayerdan oldingiz? Samira aytdi. Kecha kechqurundan beri shu yerda ishladim. Lekin ulgurmadim. Tushunarli. U sizni ham chuv uchiribdi-da. A? Bu nima deganingiz? O'zi g'alatiroq. Unga tushunish qiyin. Mayli, charchamang. Voy. Qiz bola ham shunaqa shayton bo'ladimi? Bugungi majlisimizdan maqsad kompaniyaning ichki va tashqi savdolarini rivojlantirishdan iborat. Hammamizga ma'lumki, 2020-yilda MaxLine kompaniyamiz O'rta Osiyo davlatlari orasida peshqadamlardan bo'ldi. Ammo shunga qaramasdan sotilmayotgan mahsulotlarimiz ham bor. Biz zudlik bilan ularni o'rganib chiqib, kerakli choralarni ko'rishimiz zarur. Uzur. Men senga nima degandim? Nima qilay? Ha, aytgancha, xush xabar. Sizlarga shuni ma'lum qilmoqchimanki, yaxshi xulqi va mashaqqatli mehnatlari evaziga men Sardor Ergashevni kompaniya direktori o'rinbosari etib tayinlayman. Tabriklaymiz. Ochig'i sal kutilmagan vaziyat. To'g'risi menga bildirilgan ishonch uchun Muhabbat Shavkatovna, sizga rahmat. Senga ishonamiz. Xudo xohlasa ishonchingdan oqlayman degan umiddaman. Uzr, sal hayajondaman. Tabriklayman. Rahmat. Yaxshi. As-
Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom, keling. Abbos Leymanovich, liboslar tayyor, fotosessiyani boshlasak bo'ladi. Bugungi fotosessiya qoldirildi. Xabaringiz yo'qmi? Meni xabarim yo'q. Men kecha Neginaga aytgan edim. Hoyna-hoy, esdan chiqqan bo'lsa kerak. Menimcha ham shunaqa bo'lsa kerak. Axir ishga kelmayapti-ku necha kundan beri. Samira, endi siz bu latta putalarni ichida yurmasangiz ham bo'ladi. Uzr, siz uchunmadim. Siz ham ishingizni bizni yangi dizaynerga topshirishingiz kerak. Unda men nima qilaman? Siz endi bemalol modellikdagi katta karyerangizni boshlasangiz ham bo'ladi. Abbos Leonovich, men liboslar bilan ishlashni juda ham yaxshi ko'raman. Qolaversa, hamma ishga ulgurishim mumkin. Bunga shubham yo'q. Lekin uni oldida kamroq yurib, ko'proq men bilan yursangiz yaxshi bo'lardi. Va bundan keyin hamma ko'rgazmalarga meni partnyorim bo'lib birga borasiz. Qasdini olyaptimi ekan? Hey, senga ham qoyil qolmayman-da do'stim. Shunday yopayni qadriga yetmaysan. O'rningda men bo'lganimda bormi? Boshida suv o'g'irib ichardim. Alo. Ha, boyvoycha. Tushunmadim, kimsan? Opangni nima qilib yurganini ko'rdingmi? Oy, iflos, senga opam tinch qo'y deganmidim? Opangni mendan qutqarib, do'stingni ko'z-ko'z qilyapsanmi? Menga qara. Gapingni o'ylab gapir. Aks holda, Shahriyor, men opangni hali ham yaxshi ko'raman. Sen faqat ko'zingni yaxshilab och. Ko'rasan shunda atrofingdagi voqealar. Hali qo'limga tushsang, tilingni sug'urib olaman. Ha, tinchlikmi? Menga hech narsani tushuntirmoqchi emasmisiz? Tushunmadim, nimani? Nima? Siz meni hozir ustimdan kulyapsizmi? Hech kim hech kimni ustidan kulayotgani yo'q. Unda bu nima maynavachilik? Ha? Sardordan yaxshiroq nomzoding bormidi? Nima? Unda men nima qilib yuribman bu yerda? Ha? Sen deyarli ishga kelmasang, qanday qilib? Nima? Shuning uchun mana bu kompaniyani birovga berib yuborasizmi? Nimalar deyapsan? U shunchaki direktor o'rinbosari. Nima bo'lganda ham, bu joy meniki edi. Tushunyapsizmi? Shahriyor to'g'ri gapiryapti. Meni bu yerda umuman haqqim yo'q. Sardor. Mana bu farishtani qaranglar. Rejangda mana shu sahna ko'rinishi ham bormidi? Do'stim, nimalar deyapsan? Qanaqa do'st? Shahriyor. Axir opam, shanim, g'ururim bo'ladi. Tushunyapsanmi? Sardor, hattoki xabari ham yo'q edi bu narsadan. Tushunmayapman, nima deyapsan? Aslida ikkalangni ham tiling bir. Nimalar deyapsan? Opa. Nimaga unda xufiyona ko'rishib yuribsizlar? Ha? Tushuntirib bering. Xufiyor. Nimalar deyapsan? Bu nima degan gap? Ha.
Shahriyor. Hey! Shahriyor. Men qara. Men seni tanıya olmayapman. Sen hozir nima deyotganing o'zing tushunyapsanmi? Sen barasini men do'st deb yurgan ekanman. Shuncha yildan beri. Masa pul uchun do'st bo'lib yurganmiding. Qanaqa mansab nimalar deyapsan? Men nimaga erishgan bo'lsam, hammasi o'z harakatim, o'z mehnatim bilan erishganman. Buni sen o'zing ham yaxshi bilasan. Agar ana lavozimga keladigan bo'lsak, buni Muhabbat Shavkatimdan o'zlari hal qilganlar. Men umuman xabarim yo'q edi. Men nima? Rahbar qaroriga aralasha olamanmi? Yoki sen aralasha olasan? Menga qara. Ish pul o'z yo'liga. Sen iflos. Opamga ham ko'z olayotiribsan. Nima? Tushunmayapman seni. Nimalar deyapsan? Nimalar deb aldirayapsan? Nima deb aldirayapsan deyapman? Sardor, yo'lni to'sma. Hozir ikkalangizni ham bir nima qilib qo'yaman. Sen tuhmat qilib, xohlagan gapimni gapirib ketaveraman deb o'ylayapsanmi? O'z ko'zim bilan ko'rmaganman. Nimani ko'rding? Gapir! Sen opam bilan uchrashib. Men ko'mayli. Sen nima o'z opangga ishonmaysanmi? Shahriyor! Shahriyor! Pompaloq, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bezovta qilmadimmi? Gapiraver. Nimalar qilyapsan? Shu, ovqat tayyorlayapman. Hey, xonim bo'lsa menga ham olib qo'y. Xonimingni rosa sog'inganman. Yo'q, ey, qanaqa xonim? Nega kayfiyating yo'q? Yo, ana u ajdahoyani xafa qildimi? Opam haqida, unaqa demagin. Opam ajdarho emaslar. Azi? Tinchlikmi, ovozingga nima bo'ldi? Opam shifoxonaga tushib qoldilar. Nega, tinchlikmi, ahvollari yaxshimi? Bilmadim, ko'rgani ketyapman. Ularga ovqat tayyorlayotgandim. Qo'y sen ovqat tayyorlab ovora bo'lib o'tirma. Men o'zim shashlik olib boraman. Biramiz. Xo'p. Tayyor, ke. Hozir, hozir. Yo'q, bo'lmaydi. Faqat sho'rvaning suvini ichishlari kerak ekan. Unda aziz, bunday qilamiz. Sen ovqating tayyorlab bo'lganingdan keyin qo'ng'iroq qil, men seni olib o'taman, xo'p? Mayli, xo'p. Mayli. Nega bunaqa bo'ldi, opa? Shahriyor, qanday qilib biz haqimizda bunaqa fikrga borish mumkin? Bilmadim. Bilmadim. Alo, eshitaman. Bu shirin ovozga nima bo'ldi? Yana sizmi? Ha, mehribon ukangga nima bo'ldi? Arazlashib qoldilar. Nega meni tinch qo'ymaysan? Qachongacha hayotimni loyqalatasan? Seni ogohlantirgandim. O'zing quloq solmading. Pul so'rading, berdim. Mashinamni ham berdim. Nima qilsam meni tinch qo'yasan? Bu narsani hech ilojisi yo'q. Hali menga ko'p narsa berishing kerak. Sen umringni oxirigacha tinch qo'ymayman. Oilangni parokanda qilmasam, ismimni boshqa qo'yaman. Nima bo'ldi, opa?
Opa gapirsangiz kim bilan gaplashdingiz hozir? Tinchlikmi o'zi? Mana bu yerini ana shunday. Ana bo'ldi. Bu yerini ozgina. Ye, xormasinlar. Ye. Assalomu alaykum. Abbos Sulaymonovich. Charchamayapsizmi? Bu ishxonaga ko'nikib qoldingizmi? Bilasizmi, men har qanday ishga tez ko'nikib ketaman. Tabiatim shunaqa. Yo'q. Sizning ishga ko'mib tashlashdi-ku. Maqtanyapti deb o'ylamang-ku, bu ish menga cho't emas. Buni hozir tugatib qo'ysam, keyin tushlikdan keyin nima qilarkanman deb o'ylanib o'tirdim. Shunaqami? Ha, shunaqa. Nigora. Ko'ramiz. Labay Abbos Sulaymonovich. Shu matolardan yana qolganmi? Ha, yetarlicha bor. Hammasini olib chiqing. Axir bunday g'ayratli ishchilarimizni ish bilan ta'minlamasak yaxshi bo'lmaydi. Xo'p bo'ladi. Charchamang. Mayli, rahmat. Abbos Sulaymonovich. Charchab qolmayapsizlarmi qizlar? Rahmat. Rahmat. Samira. Labe. Xo'sh. Nazarimda ko'p ishlab yubordingiz. Bugun bizni fotosessiyaga taklif qilishgan. Tayyorgarligingizni ko'ring. Xo'p bo'ladi. Bir pas turib ketamiz. Xo'p. Mana buni ham olib qo'y. Sizga juda yarashadi, Samira. Nimaga? Nima uchun? Marlas. Nega? Nega? Nimaga? Butun bir hayotim mana shu eski bir rasmdan iborat. Hatto kimligimni ham bilmayman. Na tarixim bor, na kelajagim. Bunday yashab bo'lmaydi. Yo sizni izlab topaman, yo bu dunyoda yashashdan menga ma'ni yo'q. Alo? Doston? Eshitaman az aka. Nimalar qilib yuribsan? Qorangni ham ko'rsatmaysan. Shu yerda mana aka, tinchlikmi? Yana u kimdan qochib yurgan bo'lsang, ayt.
Yordam beraman. Yo'q aka. Unday bo'lsa bugun ofisga kelgin. Muhim gap bor. Xo'p, yaxshi. Azi. O. Moro bo'lsin. Rahmat. O, zo'r ku, a? Azi, orqaga o'tirsang yaxshi bo'lardi. Nega? Ha. Qizlaring ko'rib qoladi yo'lda, a? Qanaqa qiz? Nega unaqa qarayapsan? To'g'ri, senda qiz nima qilsin? Xo'sh, nimaga orqaga o'tirishim kerak ekan? Shu oldi balon ikkalamizni ko'tarmaydimi deyman-da. Yana boshladingmi? Urma! Bo'pti. Ish qilib svetoforda signal boshchi o'rniga bo'sh arava bormayapsanmi? Bo'pti, hayda. Ovqat sovib qolmasin. Ketdik. Nimalarni o'ylab o'tiribsiz? Toba, bularni dastidan xayolam surib bo'lmaydi. Nimadir dedingizmi? Ha, yo, hali ulgurmagandim. Ishda qiynalmayapsizmi? Agar nimandir tushunmayotgan bo'lsangiz, tortinmay so'ravering. O'zim sizga o'rgataman. Maylimi bir narsa so'rasam? Xo'sh. Abbos Sulaymonovich Samira bilan doim birga yurishadimi? Umma. Samira o'zi g'alatiroq qiz. Kim boshliq bo'lsa, o'shanga yopishib oladi. Bilasizmi? Abbos akam eng qiyin vazifalarni menga ishonib topshiradilar. Shuning uchun ham men fotosessiyalarga vaqt ajrata olmayman. Men bo'lmasam ishimga boray. Ilon. Men kirmaganim ma'qul, Aziz. Uxlayotgan ekanlar. Azi. Hey. Nima qilyapsan? Uyg'otmoqchiman. Qo'y uxlayversinlar. Nimaga? Issiqini sho'rva sovib qoladi. Azi, qo'y. Ey. Opa. Opa. Turing, men keldim. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshi bo'lib qoldingizmi, opa? Ha, yaxshiman. Opa, issiqini sho'rib olib keldim. Icha olasizmi? Yaxshimisan, Rams? Assalomu alaykum, opa. Valaykum assalom. Ahvollaringiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Ha? Voy opa, Rams hozir mashina olgan. Ha, yo'q, ha. O'zimniki emas. Nima farqi bor? Yurib yuribsan-ku. Uyalmasang-chi. Ey. Pompaloq, undan ko'ra ovqatni ber. Ko'p gapirma. Ye. Bu yaxshimi, Rams? Ha, yaxshilar. Kel o'tir, stol ol. Xo'p, o'zim ham olaman. Mana. Yaxshimisiz? Opa, o'tgan safar qoshiq olib keluvdim. Qayerga qo'ygandim? Telefon hali ham ochiq.
Opa. Sizga qo'ng'iroq qilgan odam kim edi? Opa. Muammoni yechimini topmasak bo'lmaydi. Bilasiz-ku. Shahriyor juda ham qiziqqon. Yana biror nimani boshlab yurmasin. U aynan shuni kutyapti. 2 yildan beri shu ahvol. Ajrashganimizdan keyin bir muddat tinch yashadik. Keyin bilsam, dadamdan cho'chib yurgan ekan. Dadam kechlari bilan u paydo bo'ldi. Avvaliga faqat pul talab qilardi. Keyinchalik pul bersam ham ko'nmadi. Shahriyorning bulardan xabari bormi? Shahriyor doim meni ayblardi. Endigina bir-birimizni tushunib, yaxshi kelisha boshlagandik. Ammo yana hammasi boshidan boshlandi. Buni shunday qoldirib bo'lmaydi, opa. Biror chorasi bordir axir. Bilmadim. Bilmadim. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Xo'p, aytgan odaming keldimi? Aytgan odamim shu. Qani, ish boshlaylik unda. Mana bu faylni oching. Seni bu yerga nimaga chaqirganimni bilasanmi? Aytsangiz bilib olardim. Bu kompyuter Ramzniki. Hozir. Agar senga dasturni Ramz tarqatgan desam, ishonmasding. Shuning uchun o'z ko'zing bilan ko'rib, ishonch hosil qilgin dedim. Mana bu. Azaki, siz xuddi Ramizni aybini isbotlagandek gapiryapsiz. Bunga ishonchim komil. Hozir o'tirib tursin, boshqasini ko'ramiz. Chunki yagona shubhadagi odam mana shu. Teparoq chiqaring. Shu yerni ko'ramiz. Bu hal isbotlanmadi. Senga tushunmadim. Qanday qilib bunga bunchalik ishonish mumkin? Hamma dalillar Ramzga borib taqalayotgan bo'lsa, keling bahs bo'ylashamiz. Xo'sh, o'rtaga nima tikamiz? O'zi o'rtaga tikishga biron narsang bormi? Agar men yutsam, siz boshqa meni ishlarimga aralashmaysiz. Xo'sh, yutqizib qo'ysang nima bo'ladi? Agar men yutqizsam, bundan keyin hech qachon o'g'irlik qilmayman. Va siz nima desangiz shu bo'ladi. Yaxshilab tekshiramiz. Unda seni yutqizishing yutganing bo'lar ekanda. Shoshmang aka, hali shoshmang. Qani, marhamat, ko'raylikchi. Azaga hech narsa chiqmadi. Kecha tim yaxshi, bugun esa yomon. Qoldim marosatda aytdorman degumon. Atrofimda hech kim qolmadi qarasam. Endi bilmam qaysi yo'lga yarasam. Adashib ketdim, chalkashib ketdim. Hayotning mingdan bir tuzog'iga tushdim. Endi qaysi manzil men uchun to'g'ri yo'l? Kecha shodon edim, bugun esa ham. Nega bugun xayrosa, hayot o'zi shunaqa. Bugun uchasan baland, ertaga esa pastda. Senga qul bo'lib bir kun bo'lar san'atoh. Jamiyat orasida sendan qolmaydi ma'no. Yo'qotasan g'ururingni, qadr qimmat vaqting.